Hozir men sizga bir vaziyatni tasvirlab beraman. Siz hayotingizni yaxshilash maqsadida qanaqadir mavzuni o'rganishga o'tirasiz. Birinchi urinishda hech narsani tushunmaysiz. Xuddi bir miyangiz qanaqadir tuman ichida adashib qolgandek tuyuladi. Siz bir nimani o'rganishni xohlaysiz, lekin 1-2 soatdan beri harakat qilayotganingizga qaramasdan miyangiz u narsani tushunishni xohlamaydi. Asabingiz taranglashgani sababli ko'ngilochar videolar ko'rishga o'tasiz. Boshida sal qo'yib yuborganday bo'ladi. Ammo baribir kerakli ishni qilishni o'rniga vaqtingizni behuda sarflayotganingizni anglab turib, battar asabingiz buziladi. Oxiri kun bo'yi hech narsa qilmaganingizni deb kayfiyatingiz tushib ketadi, ortidan turli xil depressiv fikrlar kelishni boshlaydi. Hozir bitta psixologik test qilamiz. Ingliz tili alifbosining birinchi 7 harfini tezda gapirib ko'ring. A B C D E F G. Endi 1dan 7 gacha saning. 1 2 4 5 6 7. Endi ikkalasini birlashtirib tezda gapirib ko'ring. A1, B2, C3, D4. Oson emas, to'g'rimi? Sababi raqamlarni alohida sanashdan ko'ra diqqatimizni bir narsadan ikkinchisiga olib o'tish qiyinroq. Bu switch cost effect deyiladi. Miya bitta mavzuga endi moslashishni boshlaganida boshqa mavzuga sakrab o'tish. Aynan mana shu holat bizning samaradorligimizni pasaytiradi. Ish yoki dars qilib o'tirganimizda telefon jiringlab qoladi, ungacha alg'iymiz, yana boshqa narsa bo'ladi. Natijada diqqatimiz kuchi tushib ketadi va e'tiborimizni bitta narsada uzoq vaqt muddatida ushlab tura olmaydigan bo'lib qolamiz. Bugungi darsda diqqat kitobi, ADHD sindromi, dopamin detoks kitobi va miyadagi tuman haqida gaplashamiz. Mening ismim Timur Malik, men yozuvchi va shaxsiy rivojlanish bo'yicha mentorman. Salom. Bugun zamon jadal rivojlanib bormoqda. Zamonaviy texnologiyalarni hayotimizni osonlashtiradigan funksiyalar bilan birga e'tiborimizni o'g'irlaydigan xususiyatlari ham ko'paymoqda. Hozir sotsial tarmoqlarning zarari haqida gapirib o'tmoqchiman, faqat siz o'ylagan zarar emas, boshqacharoq zarari haqida. Sotsial tarmoqlar arzon dopamin qatoriga kiradi. Dopamin esa bu qachonki biz o'zimiz uchun yoqimli ish qilganimizda miyada ishlab chiqariladigan neyromediator. Ya'ni, agarda biz Instagramni 10 daqiqa o'tirsak, miya 100 gram dopamin ishlab chiqaradi. Misol uchun, uni o'lchovi o'zi boshqa. Lekin o'sha 100 gram dopaminni boshqa yo'llar bilan topish uchun, masalan, sport orqali, mashq qilish orqali bizga 1 soat kerak bo'ladi. Shu sababli uni arzon dopamin deyishadi, chunki uni topish juda oson. Ammo arzon dopaminning yomon asoratlaridan biri shuki, u bizni dangasa qilib qo'yadi. Biz arzon dopaminga o'rganib qolganimiz uchun o'zi oson bo'lgan ishlar ham qiyin ko'rinishni boshlaydi va 5 daqiqa aqliy mehnatdan so'ng dam olishni xohlaydigan bo'lib qolamiz. Ya'ni yana telefonga qaytamiz. Bundan tashqari arzon dopamin retseptorlarni kuydirib tashlaydi. Agar bugun kayfiyatingiz ko'tarilish uchun Instagramda 10 daqiqa o'tirish yetarli bo'lsa, ertaga bu talab 20 daqiqaga oshadi, indinga 30 daqiqaga va kundan kunga kayfiyatingiz yaxshilanish uchun yanada ko'proq doza kerak bo'ladi. Bundan ikkita muammo kelib chiqadi: ADHD va miyadagi tuman. Bugun miyamizga kirayotgan ma'lumotlar oqimini boshqarish juda qiyin. Yangiliklar o'qiymiz, bir narsa o'rganamiz, bir narsadan xabardor bo'lamiz va hokazo. Bularning hammasi bitta oqim bo'lib, miyamiz tomon oqadi. Tushunarli bo'lish uchun bitta oddiy misol keltiraman. Bizda baklashka olamiz, u bizni miyamiz bo'ladi. Ma'lumotlarni parchalarga bo'lib, shu baklashkaga otamiz. Instagramdagi videolar ketdi, YouTube, Telegram, negativ yangiliklar, qanaqadir keraksiz ma'lumotlar. Bularning hammasi miyamizga sharcharadek oqib tushmoqda. Mana endi eng muhim savolga keldik. Nimaga miyada tuman paydo bo'ladi? Sababi miya shunchaki ulgurmaydi. Uni ham o'tkazish kuchi, ishlash tezligi bor. Agar deylik, miyani ma'lumotni o'zlashtirish qobiliyati 1 daqiqada 10 ta ma'lumot bo'lsa, siz unga tog'oradan suv quygandek million ta ma'lumot bilan bo'ktirib qo'yibsiz. U sizga to'xta, charchadim deya ruhiy holatingizni tushirish bilan belgi bersa, siz uni tushunmasdan battar yanada ko'proq kontent iste'mol qilishni davom etasiz. Natijada miya yangi ma'lumotni qabul qilishdan bosh tortadi, chunki u hali eskisini hazm qilishga ulgurmagan. A eskisini hazm qilish uchun 1-2 kun ham yetmasligi mumkin ekan. Bu holat o'z navbatida keyingi muammoga olib keladi: ADHD, ya'ni Attention Deficit Hyperactivity Disorder.
Ruschasiga sindrom defitsita vnimaniya i giperaktivnosti. O'zbekchasiga diqqat yetishmasligi va giperaktivlik sindromi. Diqqat yetishmasligi va giperaktivlik sindromi ruhiy xulq-atvorning buzilishi hisoblanadi. Uning alomatlari quyidagicha. Diqqatni jamlash bilan bog'liq qiyinchiliklar, diqqatni bitta narsada ushlab tura olmaslik, masalaga chuqur kirishib keta olmaslik, xotira pasayishi, unutuvchanlik, odam suhbatdoshining gaplarini eshitadi, lekin ularning ma'nosini o'sha zahoti tushunishga qiynaladi. Ozgina vaqt o'tib yetib boradi. Mana shu barcha sanab o'tilgan muammolar ketma-ketligi yopiq doirani yaratadi. Odam bir narsani ustida ishlashga o'tiradi, harakat boshlaydi, masalani tushunmaganligidan asabiylashib, dam oladi. Ikkinchi marta urinadi, biroq miya endi tezda masalaga qayta olmaydi, chunki u hozirgina iste'mol qilingan keraksiz video yoki ma'lumotlarni saralash bilan ovora. Shunda odam battar asabiylashadi, avvalgidan ham kuchliroq ishlashga harakat qiladi, lekin asabiy holatda kallaga hech narsa kirmaydi. So'ng taslim bo'lib, kunning qolgan qismini serial yoki o'yinlar bilan yakunlaydi. Bu doira oxir-oqibatda odamni depressiyaga olib keladi. Menimcha muammoni ipidan ignasiga tushuntirib berdim. Endi uni yechimlari haqida gaplashamiz. Videoni pauzaga qo'yib, daftar va ruchka tayyorlab olishingizni tavsiya qilaman. Muammoni yechimini ikki bosqichga bo'ldim. Dopamin detoks va diqqatni sozlash. Dopamin detoksini qilishdan maqsad ruhiy holatimizni yaxshilab olish. Smartfondan iloji boricha maqsadli foydalaning. Bemaqsad ushlamaslikka harakat qiling. Kirayotgan ma'lumotni kamaytiring. Baqlashkani misolda aytib o'tganimdek, har bir ma'lumot siz uchun muhim bo'lmagan ma'lumot ham miyani kuchini oladi. Yomon odatlardan voz keching. Miyamiz bizga dopamin keltirgan ketma-ketlikni eslab qoladi. Qachonki bizning kayfiyatimiz tushsa, organizm o'zini qutqarish funksiyasini yoqib, iloji boricha tez va oson o'zini ruhiy holatini tikkalash yo'llarini qidiradi. Va odam nimaga o'rganib qolgan bo'lsa, shu ishni qiladi. Seriallar, kino, sotsial tarmoqlar, o'yinlar. Tinchlik bu eng zo'r dam olish. Og'ir ishdan keyin dam olish maqsadida bir nima ko'rgani o'tiramiz. Lekin miya uchun bu dam olish emas. U hamon sizni ko'rayotgan narsangizni saralash bilan ovora. Tanangiz dam olishi mumkin, lekin miya emas. Shuning uchun tinchlik bu eng zo'r dam olish. Mana shu oddiy qoidalarga rioya qilsangiz, doim stressda yurish holati kamayadi. Keyingi bosqich diqqatni sozlash. Cal Newportning o'zbek tiliga tarjima qilingan diqqat kitobining original nomi Deep Work. Deep Work bu odam bir masalaga chuqur kirishib, e'tiborini maksimal darajada o'sha masala ustida ushlab, uzoq vaqt muddatida ish qilish degan. Muallif barcha ishlarni ikki turga bo'lgan. Shallow work, deep work, ya'ni sayoz ishlar va chuqur ishlar. Sayoz ishlar bu xabarlarga javob berish, yangiliklarni tekshirish, umuman olganda unchalik muhim ishlar emas va e'tiborimiz o'g'rilari. Chuqur ishlar esa yuqori konsentratsiya talab qiladigan ishlar. Dars qilish, izlanishlar qilish, kitob yozish. Cal Newport vaqt bloklari tizimini ishlatishni tavsiya qiladi. Bu degani siz tezda sayoz ishlaringizni yakunlab, chuqur ishga o'tirasiz. Kitobda keltirilgan tadqiqotlarga ko'ra, odam bir kunda maksimum 4 soat deep work qila oladi ekan. Bu bizning biologik cheklovimiz ekan. Bu normadan ortiq aqliy mehnat bilan shug'ullanish diminishing returns qoidasiga olib keladi. Ya'ni har bir yangi soat bilan aqliy mehnatning samaradorligi pasayib boradi. Yana bitta kun davomida pasayib boradigan narsa bu irodamiz. Irodamiz chegaralangan resurs. U ham kun davomida pasayib boradi. Shuning uchun chuqur aqliy mehnatni kunning birinchi yarmida qilishni tavsiya qilaman. Chunki masalan, ishdan uyga kelib, kechki payt IT'ni yoki ingliz tilini o'rganaman deb harakat qilganingiz bilan miyalar ham charchagan, iroda zaxirasi ham tugagan bo'ladi. Oddiy narsalar ham o'ta qiyindek ko'rinadi. Uni o'rniga vaqtliroq uxlab, ertalab turib shug'ullangan yaxshi. Kitob o'qish to'g'ridan-to'g'ri diqqat kuchimizni oshiradi. Nimaga bugungi zamonning odami kitob o'qishni qiynaladi? Chunki u chaynalgan ma'lumotga o'rganib qolgan. Shunga har kuni 10-20 daqiqa kitob o'qing. Mayli boshlanishiga foydali kitob bo'lmasin, lekin siz uchun qiziqarli va yozilish stilistikasi siz uchun tushunarli bo'lsin. Ritmga kirib olganingizdan keyin murakkabroq kitoblarga o'tsangiz bo'ladi. Bir paytlar multitasking yo'nalishi trendda bo'lgan. Bu bir vaqtda bir nechta ish bilan shug'ullanish. Men ham o'zim shunaqa qobiliyatim borligidan g'ururlanardim.
YouTube'da video koyup alardım. İkinci monitorda bir nimalar yozaman. Üstüge telefonda bir nimalarni tekshirib o'tiraman. Bundan tashqari yana millionta ish qilaman va hammasi bir vaqtni o'zida. Shunaqa tartibsiz ishlaganimdan keyin o'zimni juda og'ir his qilardim. Xuddi bir og'ir ish qilgandek his qilardim-da o'zimni. O'tirgan joyimda turmagan bo'lsam ham. Bitta ish uchun sarflanadigan 1 soat bilan multitasking tizimidagi sarflanadigan 1 soatni farqi bor. Ikkinchisi sizni juda tez charchatib yuboradi. Muallif multitaskingdan monotaskingga o'tishni tavsiya qiladi. Bir ishni tamomlagandan so'nggina keyingisiga o'tish. YouTube ko'ryapsizmi? Faqat YouTube ko'ring. Ovqatlanyapsizmi? Faqat ovqatlaning. Nima yeyotganingizni tushunib ovqatlaning. O'zi YouTube'da o'tirishni ham rejalashtirish kerak. Oxirgi paytda shunaqa odat qilib olganman. Birinchidan YouTube'da o'tirishimni rejalashtiraman, ikkinchidan YouTube'ni bloknot bilan ko'raman. Agar bir videoni yakunida menda bironta bir insight bo'lmagan bo'lsa, demak, vaqtim behuda ketdi. Chunki ko'pincha shunaqa bo'ladi, videoni sarlavhasida menga kerakli mavzu bo'ladi, kirib yarim ish ko'raman. Bu mavzu haqida hech narsa gapirilmaydi. Va u muallifga keyinchalik uni kanaliga kirmaslikka harakat qilaman. Bundan keyingi maslahat kelib chiqadi. YouTube'ni bloknot bilan ko'ring. Vaqtni ham cheklash kerak. Har bir ishga vaqt ajratib, bu vaqtni cheklash kerak. Chunki vaqt cho'zilish xususiyatiga ega. Agar bironta bir ishni 1 soatda qilaman deb rejalashtirsangiz, yuqori ehtimol bilan uni 1 soatda bajarasiz. Agar lekin uni deadline'ini, ya'ni mana shuncha vaqtni ichida qilaman deb vaqtini cheklamasangiz, uni tugatganda tugatasiz. Asosnisida o'zbek tilida tarjimasini topa olmadim, lekin ma'nosi bu hozirgi soniyada bo'lish. Doim nima qilayotganingizni anglab turishga harakat qiling. Ko'chada ketayotgan bo'lsangiz ham zombiga o'xshab ketmasdan atrofga qarang. Gullagan daraxtlarga nazar soling, bahor keldi. Xullas har doim mana shu hozirgi soniyada bo'lishni mashq qiling. Mana shu oddiy mashqlar diqqatimizni, e'tiborimizni kuchaytiradi. Qisqacha xulosa qilamiz. Telefondan maqsadli foydalaning. Sotsial tarmoqlarda o'tirishga vaqt cheklovini qo'ying. Eng zo'r dam olish bu tinchlik. 4 soat qoidasiga rioya qiling. Iroda chegaralanganligi yodingizda tursin. Bir vaqtda bir nechta ish bilan shug'ullanishni to'xtating. YouTube'ni bloknot bilan ko'ring. Hozirgi soniyada bo'lishni mashq qiling. Video foydali bo'ldi degan umiddaman. Ko'rib turganingizdek, bitta emas, bir nechta kitobdan foydalandim. Videoni uzunligini ham uzaytirdim. Fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi darsda ko'rishguncha.